Money and Solar Energy Buyukara quyosh nurlaridan cheksiz imkoniyatlar demakdir. Bizning kompaniya 12 yillik tajribaga ega bo'lgan oliy ma'lumotli mutaxassislar tomonidan tashkil etilgan. Kompaniya asoschisi Fayzullayev Nodirjon oliy ma'lumotli mutaxassis bo'lib, energetika sohasidagi innovatsion yechimlarga katta e'tibor qaratadi. Biz energiya tejamkor texnologiyalarni ommalashtirishga va mijozlarimizga eng yaxshi yechimlarni taklif qilishga intilamiz. Quyosh panellari nafaqat elektr energiyasini tejaydi, balki ekologik toza va ishonchli energiya manbai hamda u sizni daromadga olib chiqadi. Biz mijozlarimizga faqat yuqori sifatli va arzon narxlardagi quyosh panellari va invertorlarni taklif qilamiz. Panellarga 30 yil va invertorlarga 10 yil kafolat. Shuningdek, 5 yil davomida bepul xizmat ko'rsatish imkoniyatini taqdim etamiz. Siz ham kelajak energiyasidan foydalaning. Money and Solar Energy Buyukara kompaniyasi professional quyosh panellarini o'rnatishni taklif qiladi. Nima uchun bizni tanlashingiz kerak? Bepul loyihalashtirish va maslahat, xavfsizlik va malakali mutaxassislar jamoasi, samaradorlik, o'rnatilgan sozlash panellar stansiyasining ishlab chiqaradigan quvvati o'rtacha 70-95 foizni tashkil etadi. Biz o'rnatayotgan hamda sotayotgan mahsulotlarimizga kafolat beramiz va ularni yuqori samaradorlik bilan ishlashini ta'minlaymiz. Sizga hamyonbop va ishonchli yechim taklif etamiz. 30-50 foizni hozir to'lang, qolganini esa qulay muddatlarda bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatidan foydalaning. Biz sizga moslashuvchan shartlar va eng qulay to'lov usullarini taklif qilamiz. Money and Solar Energy Buyukara. Bu sizning uylaringiz, korxona, tashkilot va ofislaringiz uchun arzon va sifatli quyosh panellarini sotish hamda o'rnatib berishni taklif qiladigan va ularga xizmat ko'rsatadigan kompaniya.